Assalomu alaykum. Siz bilan Hammabop TV kanali. Ushbu videorolikda bir nechta boshqotirmalar beramiz. Bu boshqotirmalarning javobini topish o'zingizga bog'liq. Savolni eshitib, pauzani bosing va o'zingizning javobingizni bering. Va videoni ko'rishda davom etib, savolning javobini eshiting. Video tagiga nechta savolga javob topganingiz haqida yozib qoldiring. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Qani boshladik. Birinchisi, o'limidan oldin yozib qoldirilgan kaseta. Detektiv xonaga kirganda yerda yotgan jasadga ko'zi tushdi va uning oldida to'pponcha bilan diktofonga ko'zi tushdi. Detektiv diktofonni eshitish uchun play tugmasini bosdi. Unaqa yashagandan o'lganim yaxshi. Shundan so'ng detektiv xonadan tezda chiqib, buning qotillik ekanligini aytdi. Savol: nima uchun yigit o'zini o'zi o'ldirmagan dedi. Buning javobi oddiy. Yigit o'zini o'zi otgan bo'lganda kasetani oldinga aylantirib qo'ymagan bo'lardi. Demak, buni boshqa kimdir o'ldirgan. Ikkinchi boshqotirma: Jon Smit o'limi. Jon Smit yakshanba kuni kechqurun o'ldirilgan. Shu payti uyda 5 ta odam bo'lgan: xotini, povar, oqsoch, menejeri, boboni. Hammasi detektivga o'sha kuni kechqurun nima qilayotgani haqida gapirib bergan. Missis Smit xonasida kitob o'qib o'tirgan bo'lgan. Bog'bon hovlida bo'lgan, oqsoch idishda oq yuvayotgan bo'lgan, povar zavtrak tayyorlayotgan bo'lgan, menejer telefonda gaplashayotgan bo'lgan. Suhbatdan so'ng detektiv sirasi qotilni qo'lga olgan. Nimaga asoslanib detektiv qotilni qo'lga olgan? Pauzani bosing va o'ylab ko'ring. To'g'ri javob: qotil povar bo'lgan. Qotillik yakshanba kuni kechqurun sodir etilgan. Povar o'sha kuni kechqurun zavtrak tayyorlayotgan bo'lgan. Topgan bo'lsangiz like tugmasini bosing. 3-chi savol: qaysi choynakka ko'proq suv ketadi? Aqlingizni ishlatsangiz bu juda ham oson. Endi to'g'ri javobni eshiting. Katta choynakka degan bo'lsangiz, siz adashdingiz. Kichkina choynakka ko'proq suv ketadi. To'rtinchi savol. Birinchi, ikkinchi, uchinchi liftlarda ota va bola tushib ketishmoqda. Qaysi biri bola o'g'irlab ketilmoqda? O'ylash uchun 10 soniya vaqt. To'g'ri javob: 3-chi liftdagi bola o'g'irlab ketilmoqda, chunki o'g'ri uning qo'lini mahkam ushlab olgan. 5-chi savol: ko'zni ishlatgan holda kartinada ko'zgacha narsani toping. Ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda sharpaning rasmi turibdi. Esingizdan chiqarmang. Nechta savollarga to'g'ri javob berganingiz haqida kommentariyaga yozib qoldiring. Kommentariyalaringizni o'qib chiqqan holda bundan keyingi videoroliklarda savollarni yanada qiyinroq qilishga harakat qilaman. Ko'rishguncha omon bo'ling, qadrli qadrdonim.